Bulgariston olsun. Avrupa'yı zaten kullandığı makamları kullananı. Burada şarkısı makamları uzun. Gazetler boyunca mücadelede ajans oldu. Asosan makamlarda bazı kısımlar bir çıkarlar. 25 milyon soruyorsa 25 fazla 3 yıl var. Bundaki kısa projeleri oradan çalışıyor. 25 milyon soruyorsa 18 fazla 5 yılda maksatlı tutarımız var. Bunlardan tashqari yana yuridik shaxslar uchun ajratilgan sertifikatlarimiz bor. Bular mahallar avtobusida birinchi o'rinda 5 yilgacha 6 oygacha imtiyozli davr bilan 26%dan 5 yilga 5%dan 4 yilga 24%dan 3 yilga 500 million so'mgacha birinchi, ikkinchi yoki maxsus sertifikatlarni olish uchun ajratiladi. Bundagi asosiy maqsad o'sha o'zini band qilish yoki yakka tarafdan tadbirkorlik faoliyatini shug'ullanish orqali yangi ish o'rinlarini yaratish hisoblanadi. Yoshlar bo'yicha imkoniyatlar bormi? Bundan tashqari mahallalarni yo'nalishdagi kreditlar bor. 300 million so'mgacha tadbirkorlik O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida taqiqlanmagan har qanday faoliyat turlariga asosan ajratiladi. Bu zarur asosda ajratiladi. 100 million so'mgacha vaqt pulda 100 million so'mdan oshganda o'tkazmasi orqali ajratiladi. Yana shunday qaror chiqaranki, 2026 yoshlarga ajratilgan kreditlar miqdori hamda summalari o'zgarish bo'ladi. Bugungi kunda jismoniy shaxslarga kreditlar o'zini band qilish yo'nalishlarida lekin